Rishton o'zining asrlarga tatigulik kulolchilik san'ati bilan mashhur. Tuman yashovchisi Ravshanbek Tojiddinov esa an'anaviy kulolchilikni zamon nafasi bilan uyg'unlashtirib, yirik kulolchilik biznesiga asos solgan. Qariyb 30 yildan buyon kulolchilik bilan shug'ullanib kelayotgan bu inson o'z faoliyatini oddiy loyichilikdan boshlaganini aytadi. Ravshanbek aka o'zi tashkil etgan Koron kulolchilik markazi va sopol buyumlar ishlab chiqariladigan sexi bo'ylab BBC uchun maxsus sayr tashkil etdi. Biz loyqorishdan boshlab to tayyor mahsulotlarni eksportga tayyorlashga qadar bo'lgan jarayonni birgalikda ko'zdan kechirdik. Turpog'ida loy holati keltirilgan joyimiz to'g'ri ko'rinmsizroq, aybga buyurmaysizlar. Shu katta melisamizda turpog'imizni zapravka qilib to'ldirib, suyultirilgan holatda olib, uni biz setkada filtr qilib, tozalab, yamaga tashlaymiz. Yamadan dastgohlarimiz tortib, loyimizni loy holatga keltirib beradi. Bu shu loyimizni bo'sintiradigan, loyimizni loy qilib beradigan xonamiz. Siz an'anaviy kulolchilikni zamonaviylashtirgansiz ancha. Albatta, agar biz bu loyni qo'lda yaratadigan bo'lsak, bir kunda biz ko'p miqdorda loy yetkazib bera olmaymiz. Loyni bo'sintiradigan seximiz, loylarimiz mana qizlarimiz yasalgan lagandlarimizni mana pardozlashyapti. Buni suv bilan ustini chiroyli qilib, tekislab, artib, tozalab mahsulotimizni hozir biz birinchi etapdagi pechkamizga jarayonni boshlab yuborganmiz. Marhamat aka, marhamat. Birta shu qolib mahsulotimizdan biz 10 dan ortiq turdagi mahsulot ishlab chiqaramiz. Ya'ni qirqish jarayoni boshlanadi. Reznoy, kvadrat, avalli, yulduzcha har xil mahsulot chiqaramiz. Mahsulotlarimiz ko'rib turganingizdek mana farmovka seximiz. Bu yerda biz mahsulotlarimizni zakazga qarab ishlab chiqarishga mana ish boshlab yuborganmiz. Mahsulotimiz birinchi etapdagi mana pishish jarayonini tugatib bo'lingan. Aytaylik, biz mahsulotimizni mana pechkada mana chiqdi. Buni hozir keyingi xonamizda qizlarimiz, naqqoshlarimiz buni naqqoshlik san'ati bilan bunga bezak berishadi. Butun dunyoda davom etayotgan pandemiya Ravshanbek akaning biznesiga ham o'z ta'sirini o'tkazgan. Marhamat, marhamat aka. O'zimizga o'xshagan kulollarimiz bor, o'zimizga o'xshagan naqqoshlarimizga yarim tayyor mahsulotimizni yetkazib beradigan xonamiz. Xonadonlarda ular vaqtida pulini, maoshini olishadi. Bunaqangi qo'lini sovuq suvga tiqib, loyga tiqib, chang yutishni keragi yo'q. Naqqoshligini qilyapti. Biz bu mahsulotni, yarim tayyor mahsulotni yetkazib berib, naqqoshlarimizga yetkazib beramiz. Ravshan aka, mana ishxona anchayin kattaligi ko'rinib turibdi, lekin bir narsa menga hozir sal g'alatiroqday tuyulib turibdi. Negadir ishchilar kam. Albatta, majon aka, pandemiya davrida biz teng barobar ishimiz yarim holatga tushib qoldik. Biz niyat qilib mana kasab uyushmasi tomonidan kredit, ya'ni foizi kam subsidiyaga o'xshagan kredit so'raganmiz rahbariyatimizga. Agar shu bizga yordam puli berilsa, biz qolgan 200 ga yaqin ish o'rnimiz tayyor, ishchilarimizni ish bilan ta'minlashga imkoniyatimiz bor, ishxonamiz bor, hattoki xaridorimiz ham bor. Faqat pandemiya davri mana kunlarni o'tkazib ketishimiz uchun ishchilarimiz, mehnatkashlarimiz bo'sh qolmasligi, ularning keyingi tirikchiligi bor, bola chaqasini boqishi bor. Agar shu kunlarda biz shu kasaba uyushmasi tomonidan bizga berilgan shu mablag'imizni agar olganimizda yana hozir 200 ga yaqin ishchilarimiz o'z navbatida ishga tayyor holatda ular shay bo'lib turishdi. Biz yaxshi niyat qilib mana kollektivimiz bilan maslahatlashib, pandemiya davrini sabrli bo'lib mehnat qilib mana aka yengib o'tyapmiz. Kulolchilik og'ir san'at turiga kiradi. Bunga katta iroda, sabr, toqat kerak. Hattoki bitta lagantingizni 10 kunlab, 20 kunlab naqsh chizish vaqtini talab qiladigan ish jarayoni. Albatta, bu naqshlarimiz osonroq naqshlar. Buni ko'proq chizish imkoniyati bor bunda. Lekin ba'zi bir guli naqshi, mayin naqshlarimizga uzoq vaqt ketish ehtimoli bizda ko'p. Choynak seximiz, choynagimizda mana qizlarimiz
choynagimizni mana dastaklari, jumraklari hammasi 100% qo'lda yopishtirilib chiqiladi. Mana qizimiz hozir pardozlash jarayoni boshlangan. Machal qo'llardagi machalka bilan buni badanidagi hali notekis joylarini suv bilan machalka orqali buni tekis holatga aylantirib berishadi. Bundan keyin mana glina, glubuta deyiladi, angrenimizda ko'mirda ustida turadigan keraksiz qatlam bor. Bu bizning kulolchiligimizga ishlaydi. Oq fom, ya'ni oqdan foydalangan holda biz o'sha glubuta deyiladi mahalliy tilda, o'shandan foydalangan holda glubutaga botirib olamiz. Birinchi objektga pechga kirgandan keyin oq shaklga aylanib chiqadi bu. Keyin yana naqoshlarimiz buni qo'li gul gullari bilan, naqshlari bilan buni bezatib berishadi. Bu tayyor mahsulotga aylanadi. Ranglardan foydalangan holatda mahsulotimiz yana ham ko'rsatib berish imkoniyati bizda bo'ldi. Oldinlari rishtonimizni moviy, zangor, ri yo'nalishdagi mahsulotlarimiz mana o'z navbatida o'zini burchagini hech kimga bo'shatib bergan joyi yo'q. Biz innovatsion qilib, yangilik yaratmasak, mahsulotimizni eksport qilish imkoniyati bizda bo'lmadi. Biz yangilik yaratishga, ranglardan foydalanishga majbur bo'ldik. Bozor shu narsani bizdan xohladi. 1000 yildan buyon rishtonimizda an'anaviy moviy zangori ishlarimiz davom etib kelmoqda. Butun dunyoni bozoriga kirib borgan mahsulotlarimiz, ko'rib turganingizdek, bu mahsulot, bu ranglarimiz odamni o'ziga jalb qilishiga sabab tabiatdan foydalanganligimiz. Turpog'imiz yer qa'ridan olinadigan o'zimizning turpog'. Hali ota-bobolarimizning bir gaplari bor. Turpog'dan yaralib bir kunga borib har bir jonzot borki, odamdan tortib hammasi yer qa'riga, yerga qorilib ketadi. Bu turpoqlarimiz yerdan dunyoga kelganligi uchun, bu mahsulotimiz tabiiyligi uchunmi, ko'proq chet elliklarni, odamlarni o'ziga jalb qilishini sababi ham shu bo'lsa kerak. Ranglarimizdan misol temir qirindilardan olamiz, giyohlardan olamiz. Hattoki mana ustidagi sirlarimiz ham o'zimizni O'zbekistonni tabiatimizdan yaralgan mahsulot. Mahsulotlarimizdan hech qaysi bir chet eldan olib kelinish bizda yo'q. Qaysi bir chet ellikda bir qo'liga qarab qolgan joyimiz ham yo'q. Mahsulotlarimiz, xomashyomiz hammasi o'zimizning O'zbekiston tabiiy mahsulotlariga kelib taqaladi. Tadbirkor kulolning so'zlariga ko'ra, bu ulkan ko'zalar sotish uchun tayyorlanmagan. Daniyalik mehmonimiz, er-xotin mehmonimiz shu ekana ko'zamizga sotib olish niyatida bu ko'zamizga ular qiziqish uyg'otishdi. Ular bu narsani qancha bo'lsa ham sotib olamiz degan niyatida bizga bu narsaga baho, ya'ni ekana ko'zamizga 21 ming AQSh dollarida bu ko'zamizning narxi belgilandi. Biz buni ularga tushuntirish ishlari olib bordik. Buni sotish niyatida biz buni birinchi marta qildik. Nega sotish niyatida emas? Shuncha mehnat ketgan, shuncha uyqusiz tunlar sarflangan. Nima uchun buni endi nima maqsadda foydalanmoqchisiz bu ko'zadan? Shunchalik yaxshi narx taklif qilishibdi. Bilasizmi, albatta, Amazoniga buni biz niyatimiz UNESCO'ni muzeyiga O'zbekistonimiz nomidan berish niyatida buni yaratganmiz. Amazoniga niyatimiz mana ishxonamiz nomidan yaratilgani, ustalarimiz, insonlarimiz tomonidan yaratilganligi, nechinchi yilda bo'lganligi, bu ko'za misol 100 yillar, asrlar osha muzeyda saqlanishi, shu mahsulotlarimiz bizda o'g'il-qizlarimiz, ustalarimiz tomonidan yaratilganligi, o'sha muzeylarda asrlar osha joyda turishi ham qaysi bir ma'noda biz uchun ham faxr. Ravshanbek Tojiddinov pandemiya davrida mahsulotlarni chet elga sotish bilan duch kelinayotgan muammolar haqida so'zlab berdi. 2010 yildan buyon ishxonamizda faoliyat yuritayotgan bo'lsak, mana oxirgi 4 yillik, 5 yillikda mahsulotlarimizni ko'proq chet elga eksport qilish imkoniyati bizda bo'ldi. Hozirgi kunda 10 dan ortiq davlatga mahsulotlarimizni yetkazib beryapmiz. Aytaylik, 2019 yilda biz 11 dan oshiq davlatga eksport qilgan bo'lsak, mana 20 yilda yana ham niyatlarimiz katta niyatda ish boshlagan edik. Mana pandemiya davrida hozir ozgina to'xtalishlar, bu hammaga kelgan ko'pga kelgan to'y. Buning uchun hozir biz mana mahsulotimizni zaxira hisobida mahsulotlarimizni tayyorlab bormoqdamiz. Aytib o'tganingizdek, chegaralar yopildi, eksport to'xtadi, sayyohlar kelmay qoldi O'zbekistonga. Endi ahvolingiz qanaqa aka hozir? Moliyaviy tomondan sizning biznesingizni, ishingizni vaziyat qanaqa hozir? Albatta,
hozirgi pandemiya davrida to'xtalishlar sababli biz ishimizni to'xtatib qo'ygan joyimiz yo'q, ishlab kelmoqdamiz. Albatta, bu pandemiya o'z ta'sirini ko'rsatmay qo'ymadi. Hozir oldingiga nisbatan bir oyda misol chiqarayotgan mahsulotimiz son jihatidan hozir yarmiga tushib qoldi. Niyatimiz biz Rishtonimiz endi chekka joyga joylashib qolganligi uchun bizning niyatimiz suyushxonamizni, galereyasini, ustaxonamizni qisman bir 10 ga yaqin yoshlarimizni olib borib poytaxtda, Toshkentimizda shunaqangi o'zimizning ustaxonamiz, o'zimizning galereyamiz bo'lsa, yana ham ko'proq mahsulotimizni chet elliklarga, o'zimizning xalqimizga ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'lardik. Poytaxtda, Toshkentimizda bizga misol joy ajratilsa edi, biz shu ustaxonamizni, shu mahsulotimizni Toshkentda, poytaxtda ham ko'rsatib berish imkoniyati bizda bo'lardi.